Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men o'zbek tili va adabiyot kafedrasi katta o'qituvchisi Ravshanbek Mamatov bo'laman. Bugun yana navbatdagi modulimiz sizlar bilan pedagogika va psixologiya fanimizdan sizlar bilan juda ham qiziqarli mavzu psixologiyada shaxs va jamiyat muammosi, shuningdek shaxsga ta'sir etuvchi psixologik omillar. Demak, bugungi rejalarimiz quyidagi iborat. Ya'ni bugungisi shaxs to'g'risida tushuncha, shaxs tuzilishi, shuningdek shaxsning yo'naltirilganligi. Hammamizga ma'lumki, shaxs haqida mana shu psixologiyaning asosiy mana shu mavzularda asosiy obyekt va subyektni bemalol ayta olamiz. Demak, shaxsga ta'rif berishdan oldin, demak, mana shu individning shaxs bo'lguncha davrini inobatga olish juda ham zarurdir. Demak, hammamizga ma'lumki, har bir shaxs individ sifatida dunyoga keladi va u shakllanadi. Shunga qarab bu jamiyatda, ya'ni oilada, o'zlarini do'stlarining orasida, ya'ni shaxslar aro munosabatda kelishgan oldida, demak, ongli tarzda u shaxslar aro munosabatda kirib va shaxs bo'lib yetisha oladi. Shundek, mana shu insonni mehnat tufayli jamiyatda demak rivojlanishi, ya'ni faoliyatni uch turi bo'lmish mana shu holatda mana shu insonni shaxs bo'lib yetishga asosiy demak sabab bo'ladi ekan. Mana shuni inobatga olish zarur. Demak, asosiy tushunchalar bu individ va shaxs mana shu ta'riflarga albatta e'tibor berish juda ham zarurdir. Individ, ya'ni bu qanday jarayon? Ya'ni bu biologik, fiziologik, shuningdek ijtimoiy psixologik xususiyatlari birgalikda, ya'ni alohida olingan insondir. Ya'ni bu holatda e'tibor berish kerak. Demak, har bir mana shu inson, demak, individ bo'lib dunyoga keladi va bu asta-sekinlik bilan unda men degan tushunchani paydo bo'lishi va mana shu o'zini aqlini taniy olishi, o'zini oilasini, o'zini dunyosini, mana shu ota-onasini tanishi va bu tashqi reaksiyaga ongli tarzda javob bera olishi, mana shu holatni biz shaxs deb, demak, baho berishimiz mumkin ekan. Shuningdek, quyidagi slaydlarni ko'rish mumkin, ya'ni qanday holatlarda? Demak, bular quyidagicha, ya'ni shaxs bo'lib shakllanadi, agar u individ mana shu ijtimoiy sharoitda, ya'ni kishilik jamiyatda, demak, asta-sekinlik bilan, demak, shaxs bo'lib shakllanadi va melgini namoyish qila oladi. Shundek, albatta ongga ega bo'lishi mana shu holat boshqa jonzotlardan, hayvonlardan farqlanishning asosiy sabablardan biridir. Demak, asosiy ongga ega bo'lishimiz tevarak atrofdagi mana shu ma'lumotga ega bo'lishimiz va mana shu tashqi reaksiyaga javob bera olishimiz asosiy, demak, sabablardan bo'lar ekan. Shuningdek, jamiyatda aktiv holda, faol holda bo'lishimiz, demak, faoliyatga kirishimizning asosiy, demak, sababchisidan hisoblanadi. Shuningdek, mana shu jamiyatda yashayotgan shaxs albatta o'zini ijtimoiy kelish chiqishidan qat'iy nazar, demak, u jamiyatga kirishadi, o'z ehtiyojlarini qondira boshlaydi. Demak, asos ehtiyojlarni qondirish uchun u jamiyatga kirishadi va u shaxslar aro, demak, ongli tarzda jamiyatga kirishib borar ekan. Bu asosiy sabablardan biridir. Shuningdek, shaxs bu ijtimoiy munosabatlarning subyekti va obyekti ham ko'riladi. Demak, biz bir individ, demak, shaxs bo'lib yetilar ekan, u jamiyatda o'zligini namoyon qila oladi va subyekt, ya'ni o'zini mana shu boshqa obyektlar orasida munosabatlar kirishadi va mana shu holatlarda psixologik, demak, har bir obyektni mana shu miyasida aks etishi, demak, psix holatlar bo'yicha, demak, mana shu obyekt to'g'risida munosabatlar kirish uchun unda ilk tasavvurlar paydo bo'lar ekan. Demak, bu asosiy urg'ulardan biridir. Shundek, albatta biz ijtimoiy va shaxslar aro munosabatlarning mahsuli ongli faoliyatning subyekti bo'lmish, demak, individdir. Demak, asosiy urg'u bu shaxsning subyekt sifatida namoyon bo'lishdan iboratdir. Demak, shuningdek shunga e'tibor berish kerak. Ya'ni bu holatda kishining o'ziga xosligi, tabiiyki, har bir shaxsning mana shu o'ziga xos xususiyatlari boshqa shaxslarda, demak, namoyon bo'lmas ekan. Buni asosiy mana shu temperament, xarakter, qobiliyat orqali asosiy mana shu urg'uga e'tibor berish zarur. Demak, bu holatda har bir shaxsning, demak,
o'ziga xosligi bu holatlarni menda yoki mendagi bor xususiyat boshqa shaxslarda namoyon bo'lmasligi. Demak, asosiy mana shu holatga e'tibor berish juda ham zarurdir. Shunday shaxs, ya'ni biz ijtimoiy va shaxslar aro munosabat mahsuli ongli faoliyatning subyekti bo'lmish, ya'ni individdir. Demak, asosan subyekt sifatida namoyish bo'lishi demak birinchi o'rinda turar ekan. Va shaxsga taalluqli bo'lgan eng muhim xususiyatlar, shuningdek, uning jamiyatdagi murakkab ijtimoiy munosabatlarga bevosita aloqadorligi, demak, har bir shaxsni demak o'zini va boshqa shaxslar aro uning yoki uning mana shu ishlari albatta boshqa shaxslarga, boshqa obyektlarga demak albatta bog'liqligi asosiy sabab hisoblanadi. Shuningdek, shaxs tashqi ijtimoiy ta'sirlarni o'z ongi idrok bilan qabul qilib, so'ngra ularning subyekti sifatida faoliyat ko'rsatadi. Demak, jamiyatga kirishayotganmiz, bizda bilish jarayonlari asosan misol uchun idrok, mana shu barcha informatsiyalarni idrok, tafakkur orqali demak, mana shu holatlar demak bizda aks etar ekan. Shuningdek, inson shaxs sifatida shakllanish asosiy sababi bu faoliyatdir. Demak, faoliyat 3 turga bo'linadi. Dastavval o'yin, demak, bola katta bo'lgan sari demak albatta bir faoliyatga o'yin orqali kirishadi. Shuningdek, davla o'tgan sari demak unda mehnatga, o'qishga demak unda motivlar paydo bo'ladi. Mana shu faoliyatning asosiy turi. Shu orqali shaxs demak jamiyatga kirishadi va u jamiyatda meligini, o'zligini taniy boshlaydi. Asosiy urg'u shu. Shuningdek, aktiv faoliyat orqali ehtiyojni qondirish yangi, yana yuksakroq darajaga ehtiyojni yuzaga keltiradi. Demak, shaxs harakat qiladi, jamiyat yashash davomida, demak, har bir faoliyatda, har bir motivda faol bo'lishga, demak, mana shu faoliyat orqali u munosabatlarga kirishar ekan. Shuningdek, quyidagi jadval e'tibor berish kerak, demak, bu holatda Rubinstein psixolog demak, shaxsning, demak, mana shu shaxs bo'lib yetilishda asosiy sababi yo'nalganligi va o'zidagi xos bo'lgan xususiyatlarning boshqa shaxsda takrorlanmaslik bu asosiy sabab hisoblanadi. Demak, o'quvchi yoki bir mutaxassisdagi bor xususiyat, temperament, xarakter, xususiyat boshqa shaxsda takrorlanmaydi. Mana shu holatlarga e'tibor berish juda zarurdir. Shuningdek, psixolog Erikson mana shu yosh davrlarni, demak, yashash davomida individ sifatida to granta davri, qariyalik davrigacha bo'lgan davrni, demak, yosh davrlar bo'lgan. Mana shu holatlarda, demak, individ shaxs bo'lib yetala boshlaydi. Ya'ni, birinchisi ilk go'daklik, go'daklik davri va ilk bolalik, shuningdek, o'rta bolalik, o'spirinlik, ilk yetuklik va o'rta yetuklik va kechki yetuklik geranta davri. Ya'ni bu davrlar birinchisi 1 yoshgacha bo'lgan davr. Shuningdek 1 yoshdan 3 yoshgacha bo'lgan davr, shuningdek 3 yoshdan 5 yoshgacha va 5-11 yoshgacha, shuningdek 11-20 va 20-45, shuningdek 40-60 va so'ngisi 60 dan yuqori. Bu holatda geranta davri, ya'ni qariyalik davri. Mana shu davrdan boshlab shaxs, ya'ni individ dunyoga keladi va u asta-sekinlik bilan mana shu davr mobaynida shaxs bo'lib yetilishi oladi. Demak, bu davrda o'zini psixologik, ya'ni o'zini kelib chiqishdan mana qat'iy nazar shu holatlarda mana shu barcha xarakter, temperamentlar boshqa shaxsda namoyon bo'la olmaydi ekan. Ba'zi bir xarakteri ko'rinish o'xshashligi mumkin, lekin ichki dunyosi, psixikasi albatta boshqa shaxslar orasida ajralib turar ekan. Shuningdek, Erikson aytadi, mana shu yosh davrlar davomida shaxs shakllanishda ushbu bosqichni, demak, asta-sekinlik bilan birma-bir bosib o'tadi. Demak, bu davr ham, demak, albatta yoshlarni, mana shu yosh davrlarni e'tibor bering, albatta mana shu holat ham albatta ta'sir qilar ekan. Shuningdek, mana shu munosabatlar kirishda, demak, har bir guruhda, har bir shaxsda o'zini statusi, o'rni aniqlanadi. Demak, har bir shaxs o'zini jamoasini orasida, tengdoshini orasida liderlik holati,
o'zining statusi, aniq maqsadi, aniq bir motivatsiya bo'ladi. Demak, shunga qarab u shakllanadi. Shunda shaxsni guruhda munosabati kelishi, ya'ni bu holatda shaxslararo munosabatdir. Mana hatto bog'chayoq yoshida ham, demak, u o'z tengdosh orasida bir necha sabablarga ko'ra, demak, munosabat kelishyapti. Bu davrda, demak, do'st orttiradi yoki o'ziga yarasha murakkabli bo'ladi, kim bilan urushib qoladi, demak, asosiy, demak, psixotlarni ham biz ko'rishimiz mumkin ekan. Shunday kishilar o'zaro bir-birlarini tushunishlari va hamkorlik qilishlari. Demak, munosabatni kelishganda shaxs o'zini va bir necha shaxslarni psix holatdan inobatga olgan holda, demak, bu munosabatga kirishar ekan. Demak, buni bilish, demak, albatta muhimdir. Va keyingisi guruhiy faoliyatda yuzaga kelgan ijtimoiy psixologik guruh xarakteristikasi, ya'ni shundagi shaxslararo guruhdagi kishilar o'rtasidagi yuzaga kelgan holatlar, demak, asosiy holatni biz ko'rishimiz mumkin ekan. Shundek shaxs xususiyatlari shart sharoitiga amal qilganda holda, demak, u, demak, ijobiy holatlarga uchrar ekan. Ya'ni bu holatda albatta shaxsning hissiy, ya'ni muhitga ko'rsatadigan muhim uning butun subyektiv olamiga ta'sir qilishi va shuningdek o'quvchining faolligi va rivojlanishi va faoliyat prinsiplari va mana shu bo'yicha, demak, asosiy mana shu faoliyat tomida o'z xatti-harakatlarini albatta qat'iy tarzda harakat qilishi, demak, asosiy, demak, motiv hisoblanar ekan. Va shaxsning faoliyati, ya'ni har bir shaxs, demak, qaysi bir holatda, qaysi obyektga yo'naltiriladi. Bu asosiy maqsad. Bu esa shaxsni rivojlantirishga olib keladi. Demak, bola kitob o'qiyapti. Demak, unda asosiy motiv, asosiy sabab bor. Demak, bu shaxsda asta-sekin uni qaysi bir sohalarda unda yo'naltirish, demak, asosiy motivlar bo'lar ekan. Va albatta shaxs nimagadir yoki kimgadir zarurat mavjudligi holatini ifodaladi va ehtiyojining mohiyatini tushunsak, u holda bunday faollik nimani evaziga yuz berishini aniqlash, demak, asosiy, demak, maqsad bo'lar ekan. Va mana shu jarayonda har bir shaxsda albatta biron bir mashg'ulot, biron bir mana shu faoliyatda unda albatta qiziqishlar bo'ladi va e'tiqod bo'ladi. Mana shu, demak, shaxsni biron bir soha yoki bir necha soha bo'yicha unda, demak, qobiliyatlarni, kreativ mana shu fikrlashni rivojlantirish asosiy maqsaddir. Demak, shaxsda yoki bola mana shu qaysidir mutaxassisda biron bir narsa, biron bir faoliyat bo'yicha unda qiziqish bo'lishi, demak, shaxslararo munosabatlar kirishi nisbatan oson bo'lar ekan. Shundek asosiy hissiy holatlar va ularning tashqi ifodasi, demak, jamiyat yashayotgan, demak, bo'layotgan barcha informatsiya, hodisa, voqea hodisalar, demak, unda albatta hissiy holatlarga, demak, aks etadi va uni tashqi ifodasi orqali, uni yuz ko'rinishi orqali biz uni bilishimiz mumkin ekan. Ya'ni bunda inson his tuyg'ularini boshdan kechiradi va hissiy holatlarga tushib qolganda hayot faoliyatining turli jihatlari, ya'ni oshishi yoki kamayishi shu holatini biz ko'rishimiz mumkin ekan. Shundek hissiyot haqida, demak, ma'lumot ega bo'lish, yetarli darajada bilimga ega bo'lish barcha tashkilotchi rahbarlarda, o'qituvchi, pedagog va har bir inson uchun juda ham muhimdir. Demak, albatta barcha voqealar insonning hissiyotiga ta'sir qiladi. Demak, uni kayfiyati yaxshi yomon bo'lishi shu holatga bog'liqdir. Va o'z ishidan qoniqish hissini paydo qilish va zo'r ko'tarinki ruh bilan ishlash qulay sharoitlar asosiy bog'liqdir. Demak, bunga e'tibor berish kerak. Demak, har bir mana shu faoliyatda, demak, inson ruhiyatiga albatta ta'sir qilar ekan. Bu asosiy mana shu motivlardan biridir. Shundek endi emotsiyalar. Buni o'zbek tiliga turli xil tarjima qilinadi. His tuyg'ular, ya'ni bu holat sinonimlar. Shundek bu holatlarni biz ko'rishimiz mumkin, ya'ni ruhiy hayajonlanish, ruhiy ko'tarinki, demak, kayfiyatni yuqori bo'lishi, demak, asosiy sabablardan biri hisoblanadi. Demak, buni har bir holatda insonni agressiv bo'lishi, jahli chiqishi, demak, yoki xursand bo'lishi, kayfiyatni tush ko'tarishi, demak, asosiy mana shu hissiyotlarimizga ham bog'liq ekan.
Shundek hissiyot, ya'ni ikki turi mavjud. Ya'ni bular stenik va astenik. Ya'ni biron bir mana shu tashqi olamdagi mana shu ta'sir qilish, demak bu holat, demak kuch qayratni oshirib yuboradigan hissiyot. Tasavvur qiling, kutilmagan sizga sovg'a ber yoki xush xabar keldi. Bu holat mana shu holat ko'rishimiz mumkin. Bu holatda mana shu vaziyatda shaxsni kuch qayratni oshirib yuboradi yoki aksi bo'ladi. Bu holatda mana shu noxush xabarni kelishi yoki biron bir voqeani bo'lishi, demak unga salbiy qilishi mana shu holatda uni his tuyg'ularini, demak pastlashi, loqat bo'lishini biz mana shu demak holatlarda ko'rishimiz mumkin ekan. Shundek bir lahzada affekt holatga tushishi kishini tez mana shu biron bir voqea hodisalarda e'tibor bering, shiddat bilan o'tib ketadigan jarayonlar bu affektiv. Bu holatda demak bu mana shu insonlarni tashqi ko'rinish orqali biz bilishimiz mumkin yoki aksincha bo'lishi mumkin. Agar oddiy hissiyot faqat ruhiy hayajonlanishni ifoda etsa, u holda affekt bo'roni. Demak, bir vaqt o'zida mana shu holat, demak, hissiyotni portlashi yoki mana shu bo'ron holatga kelishini, demak, mana shu holatda ko'rish mumkin. Demak, mana shu salbiy holatlar, demak, salbiy voqealar, demak, albatta shaxsga ta'sir qilar ekan, bu holatni reaksiyasini yuz ko'rinishlar orqali biz ko'rishimiz mumkin ekan. Shundek bu holatda har bir shaxsni mana shu vaziyatni o'zini tuta olmasligi bu asosiy motiv. Bu holatda asosiysi sekin astalik bu shaxsda stress holatlarini keltirib chiqarar ekan. Va albatta shaxsda kayfiyatlardan mana shu voqea hodisaga qarab, demak shaxsning kayfiyatini, demak ijobiy bo'lishi va salbiy bo'lishi. Demak, har bir jarayon, har bir lahza, har bir holat insonga ta'sir qiladi. Bu holatda kayfiyatni, demak, ko'tarilishi yoki tushishi holati bo'ladi. Demak, kayfiyatda yaxshi bo'lishi yoki aksincha bo'lishi albatta ish faoliyatiga, oilaga, jamoaga albatta ta'sir qilar ekan. Endi kayfiyat juda xilma xil bo'ladi. Demak, tez, uzoq davom etadi. Yaxshi xushxabar eshitish yoki musiqa eshitish, dam olish, kitob o'qish yoki dam o'zini tengdoshi, do'stlar bilan gaplashish albatta bunga yaxshi ta'sir qiladi, lekin aksincha bo'lishi, demak, bu holatda turmushda, ishda, oilada, maktabda mana shu boshqa shaxslar bilan munosabat kechganda mana shu munosabatni yomonlashga olib keladi. Demak, shaxsning kayfiyati yaxshi yomon bo'lishi albatta mana shu holatga ham albatta bog'liqdir. Kayfiyatni va doim yomon yurishi asta-sekin bu holatda turli xil xastaliklarni keltirib chiqaradi. Va kuchli hayajonlanish bu stress holati. Demak, stress holati albatta qat'iy nazar mana shu voqea hodisa unga aks etadi va bu holatda stress holatlari va asta-sekinlik bilan, demak, bu holatda insonda turli xil kasalliklar, asab kasalliklari mana shu hol kelib chiqadi. Demak, albatta stress hol tushmas uchun albatta kayfiyatni yaxshilab borish zarurdir. Shuning ehtiroslar, ya'ni bunda kishida barqaror his tuyg'ularining alohida mana turini tashkil etadi. Bu holat, ya'ni hissiyotni mana shu ehtiroslar yaxshi bo'lishi albatta oilaga, jamiyatga, ish faoliyatiga albatta ijobiy ta'sir qiladi. Bunga e'tibor berish zarur, demak, asos maqsadlardan biridir. Demak, bugungi mavzuim shundan iborat. Rahmat, sog' bo'linglar.